Chiqib ketyapmiz. Telefonni mahkam usha. Yo'q, hozir ushlab qattiq ushlaganimda sindirib yuboraman. Biz yorug'likqa chiqdik. Hozir tushishimizni ko'rasizlar. Pastga qarachi. Kiyu. Ana biz hozir 10 ga chiqdik. Endi mana 10 ga chiqdik. Endi 10 ga chiqishimizga pulimiz yetmayapti. Keyingi safar unga chiqamiz. Ana, hozir yomon tashlaydi hozir. Videoga oladigan ekanda hozir. Bular tezlashib ketdi. Bundan so'ng qara. Abada. Aba. Shahpaladan tepaga chiqib ketamiz. Shahpaladan tepaga bu qo'lim qaltirayapti meni. Yo'q, qo'lim qaltirayapti. Telefon videoga olyapti. Mana. Tushamiz hozir. Bismillah. O, sekinlab уже tashlaydi. Yetib boribmiz. Tashlaydi ana. Apa deb qo'y. Apa deb qo'ydi. Apa. Yomon narsa ekan lekin. Ey, yaradik. Qovog'ing manne olib ketar ekan do'stim. Olan ular. Oyog'ini qaltirashi qara. Ey do'stim, chiqish kerak ekan. Adrenalin deydi-yu. Ana shunaqa narsa ekan. Ach kiyimi ham taqalmaydigan bo'lib qoldim, ach kiyimi do'stim. Yo, yomon bo'lyapti lekin. Mayoqqa chiqib ketamiz ekan, yur. Yomon ekan lekin. Ketdi. Super.